Assalamu alaykum. Sağ ol canımız kenarını yaşadığım Hulusları. Bugün biz Farg'ona viloyat, Toshloq tuman. Devu tekstil yanında biz. Daha olasını koyularımız. İnşallah kirib tushdi. Yetti Qo'chqor ham bor, sog'lig'i ham bor. Aralash. Qo'zini qaranglar, mana shu qo'ziga bir baho beringlar-chi. Oqning nari tarafida qo'ziga. Juda go'zal qo'ziga. Hop. Bularda soni 110 ta. 110 bosh qo'zi qo'chqorlarimcha sog'liqlari ham bor, azizlar. Bularda pullari arzon. Ziqqanlar bemalol. Telefon qilib bog'lanishlari mumkin. Telefon qilib bog'lanasizlar. Azizlar, turan layklarni bosib, podpisatsiyani bosib, qo'ng'iroqchani bosib beringlar. Qo'ng'iroqchani bosib, podpisatsiyani bosdilaringiz. Sizlar biz qo'yayotgan videolar birinchilardan bo'lib ko'rasizlar. Xudo xolasi biz chorshanba kuni Qirg'iziston Respublikasiga chiqamiz. Xudo xolasi bularni otalarini ham chiqaramiz, onalarini. Inshaalloh. Ular zo'rlardan chiqaramiz. Urug'liqqa so'raganlar, urug'lig'i ham bor. Soli katta ishay. Qo'y so'raganlarga ham bor. Soliqlari yiriklaridan ham bor. Bu jonivorlar yeyishini qaranglar. Jonivorlar. Ularni kilolari har xil 45 kilo, 46 kilo, 50 kilo, 55 kilo. Kilolari har xil. Xolilagan so'ragan kilolaringda vesinglarda hammasidan bor. So'ragan vesinglarda qo'zlarimizdan bor. Qo'zlarimiz hali bir xil deyishini. Inshaalloh. Hammamizga shunday qo'ylardan boqish nasib qilsin. Like'larni bosib ko'ramiz. Dirs dirs sirs sirs like'lar bossalaring. Bizni ham videolar top ketib ketadi xudo xolasa.